Daxshi MMA kanalining bugungi menyusida Dustin Poirier Oliveira bilan jangga shartnoma imzolagani haqida gapirdi. Habib Nurmagomedovga Ferguson yetishni taklif qildi. Aljamain Sterling o'rniga Piotr Yan bilan jang qiladigan Yokori Sendxayga intervyu berdi va asosiy savollarga javob berdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, sifatli video uchun bitta dahshat like bosing. Menga boshlanish kerak emas. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. 30 oktyabrda Aljamain Sterling Piotr Yan bilan jangga zaxira jangchi bo'lib chiqqan Corey Sandhagen intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi uning gaplari. Yo'q, men Sterling kamaridan mahrum qilinishi kerak deb o'ylamayman. Men o'ylaymanki, bizning vazn toifasida bu muammoni yechishni boshqa yo'llari ham bor. Birinchidan, yan qo'pol tarzda qonunni buzdi va shu tufayli Sterling qattiq ziyon oldi. Bundan tashqari Aljamain haqiqatdan ham travma oldi. Bu bolada oyog'ida operatsiya bor edi. Shunga albatta unga ortiqcha travma kerak emas. Albatta, agar u ko'p yo'q bo'lib qolsa, albatta, misol uchun 9 oy davomida jang qilmasa, unga chora ko'rsa bo'ladi. Chempion yil davomida muxlislarni kuttira olmaydi. Jangchilar bu sportda bunday katta yo'qolib ketishga haqqilari yo'q. Ayniqsa o'zlarini cho'qqilarida bo'lsalar. O'ylaymanki, ko'pchilik bu divizionni chempionni Piotr Yan deyishadi. Shunga bu jang menga juda ham muhim. Bundan tashqari yurtida kamar bo'ladi, hattoki vaqtinchalik. Ammo menda shunday fikr, biz to'liq titulga jang qilamiz. Men Sterlingga mag'lubiyatdan keyin ko'nglim tinch emas. Undan keyin TJ'ga ham mag'lub bo'ldim. Ammo ular bilan revansh o'tkaza olaman deb o'ylayman va bu juda ham zo'r jang bo'ladi deb aytib o'tdi Corey Sandhagen. Habib Nurmagomedov Angliya tashrifidan keyin Manchester matchida bo'lgan va Manchester afsonaviy murabbiy Ferguson unga ichishni taklif qilgan. Habib bo'lsa bu narsani qanday inkor qilgani haqida gapirib berdi uning gaplari. 1-2 soat oldin men Old Trafford stadionida bo'ldim. U yerda Usain Bolt, Patricio Vieira va Sir Alex Ferguson bor edi. Sir Alex Ferguson menga vino ichishni taklif qildi. Men uni bu narsaga muhokama qilmayman. Unga bu normal holat. Ammo bu odamga men ichmasligimni qanday tushuntiraman? Men musulmonman va ichmayman deyishim mumkin va suhbatdoshga qarama-qarshi bo'lib qolardim. Shunga men boshqa javob berdim. Men aytdimki, bu yaxshi g'oya emas. Agar men aytsam, hammani bu yerda yo'q qilaman dedim. Usain Bolt, Patricio Vieira mana tushundilar. Ferguson ham tushundi. U javoban, "Ha, men bu yerda sen hammani yo'q qilishingni xohlamayman. Ichmay qol" deb aytdi. Albatta, do'stlar, Habib Nurmagomedov nafaqat jismoni UFC chempion bo'lgani emas, balki haqiqatdan ham katta zehni borligi bilan tanilsa bo'ladi. Chunki haqiqatdan ham shunday afsona oldida turib, "Men ichmayman, men musulmonman" desa, unga qarama-qarshi bo'lib, ya'ni negativ bo'lib qoladi va shu sababdan Habib Nurmagomedov, "Agar ichsam, bu yerda hammani yo'q qilamadim" hasil qilib, ham vaziyatdan chiqib ketdi, ham suhbatdoshga qarama-qarshi bo'lib qolmadi. Bilmadim, buni nima deb ataysiz, tarbiya, psixologiya yoki aytganimda zehn va dinga yaqin bo'lgan odam, ammo bu narsa zo'r hislat va albatta hammamizda bu narsa bo'lishini xohlayman do'stlar. Agar siz ham xuddi shunday o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Endi bo'lsa asosiy xabar. Bu paytda bo'lsa Dustin Poirier Twitterda jangga shartnoma imzolagani haqida aytib o'tdi. U shunday yozib qoldirdi. Imzolandi, berkitildi, olib ketildi deb yozib qoldirdi. Endilikda do'stlar, biz ma'lumki 11 dekabrda Dustin Poirier va Oliveira jangini ko'ramiz, ya'ni titul jangini. Do'stlar, xudo xolasa ertaga ikkita video chiqaraman, ikkalasi ham to'liq 8 minutli. Shu sababdan video qamus like bosib, yangi bo'lsa obuna bo'linglar.